Mana Ij 5, Ij Planeta 5. Ural lulkasi ham bor, Uralni texpasporti ham bor, sovetskiy texpasporti. Bu Ij Planeta 5 da hech nimasi yo'q. Xo'sh, motorlari polnisi shatun, patun, podshipni ichidagi zanjir hamma narsasi yangi, porshinlar yuvinilgan. 9-remont, yana bitta remont qolgan, minusi shu. Ikkita balon absolyutni yangi, qimmatidan hali yurmagan. Bu vilkalar Ijni eng oxirgisidan, Ij 5 ni oxirgilaridan, mana oporni diskalar kraska bo'lgan, sidinkalar chexol bo'lgan. Ha, zavod qilaylikchi. Dinamkit. Manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar. Puli 6,5 million, ozgina o'tib berilgan joyi bor. Uralniki 6 million, ozgina o'tib berilgan joyi bor. Lulkasi ham bor. Shu do'stlar kelib ko'rib, ma'qul bo'lsa kelishib olib ketaverasiz. Yetkazib berish xizmati yo'q. Ma'qul bo'lib qolsa, попутка ketayotgan mashinaga tiqib yuboraveramiz. Bo'lmasa labo. Uralni anavlari ham ishlaykan, olchi. Uralni spidometrlari ham ishlaykan, karbyuratorlari yangi. Balonlar Petrochini orqasi pashti yangi ekan, mo'ylovlari bilan turibdi. Olli где-то bir 70%larda. Shu do'stlar, manzil Samarqand viloyati, Kattaqo'rg'on shahar. Iltimos, olayotgan bo'lsanglar telefon qilinglar. Kelib ko'rib, pul bilan haydab ko'rib kelishaveramiz keyin. Zajigani krishkalari bor. Shu do'stlar.